Mən ismim İslam. Anvar Canım Cavlan. Mən ismim Anvar. 2001-ci il mən. Mən ismim Azamat Karimov. Hazır mən doktor, detski ortoped bu işliyim. Bunyodkor akademiyas tarbiyalanuvchisiman. O'zbekiston futbolda korrupsiya ancha kuchli. Bu narsa hammasi tepadan boshlangan. Chunki bizani O'zbekistonda yosh katta futbolistlar o'ta ko'p o'ynaydi. Chunki qancha ko'p futbol qarasam, shuncha ko'p o'ynayib kelardi-da, o'shaning uchun. Bu естественный факт, bunga hech qanaqa stereotip bilan qarash kerak emas. Professional futbolda o'ynashni boshlagandan keyin bu narsaning sababi birinchi o'rinda futbolist bo'lish xohlashi mumkin, lekin baribir aslida tegida yaxshi pul topish bo'ladi. Chunki sir emas, hamma biladi, futbolda katta pul aylanadi. 4-5 ta munofitlarni qilish Yevropa darajasi ham bo'lsa. Futbol это чисто работа. Nima bugun nechi qilamiz deb. Siz korrupsiyaga duch kelganmisiz? Ha, men duch kelganman. 2019 yil Andijon jamoasida o'ynaganimda shu narsa men o'zimda bo'lgan. Professional futbolda kerak emas bo'lsak, mana hozir professional jamoadagi o'yinchilardan ko'ra ko'proq biz keraymiz odamlarga.